70 yıl devamında bulmadan iş bana bugün buluyor. İş hizmeti, tüyör hizmeti bir çakalı varmış, bir çakalı almadığımız biz. Bizim altından kımadı bu kadar. Şimdi suda çıkarken günümüz katta bir bayram toy bize de böyle. Bana şu inşaatlar kuruldu mu? 7 yaşardan 70 yaşar geçer halkımız kulu doğada. Bugünkü kunda Qashqadaryoda markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 43% ni tashkil etadi. Markazlashgan ichimlik suvi bilan 265 ta mahalla qisman ta'minlangan, 381 tasi esa umuman yo'q. Bu holat ayniqsa Koson, Dehqonobod, G'uzor va Qamashida og'ir. Bir necha yil avval Oqsuv Dehqonobod loyihasi start olgan edi. Mazkur yirik loyiha doirasida tuman markaziga 78 km uzoqlikdagi Oqsuv daryosidan quvur tortib kelindi. Tumandagi Gumbuloq, Aerodrom, Boston, Oydin yo'l, Istiqlol, Nodira, Do'stlik, Savqiy kabi mahallalarda ichki tarmoq tortilishi natijasida aholi 13% markazlashgan ichimlik suv ta'minotiga ega bo'ldi. Bizlar oldin Tashkamar katta daryo nimasidan ham flag bilan olib kelib suvni ichganmiz. Vodovoz bilan suvni olib kelib toshib ichar edik. Mana hozirgi davrda vodoprovod har bir uyni eshigiga borib suv tushyapti. Shuncha vaqtdan beri qiynalgan xalq endi mana hozirgi zamonda hech qanday kamchilik yo'q. Bu suv qayerda edi? Bu zamon qayerda edi? Hozirgi zamonimiz bilan oldingi zamon taqqoslasangiz juda katta farq bor albatta. Loyiha boshlangandan keyin bu oson bo'lgan yo'q. Buni boshiga necha martalab borib edik, ko'rib edik. Ishonmadik. Bunday bo'ladi, bunday suv olib keladi deb. Mana xudoga shukr keldi. Xalqimiz mana yerda kavlab ko'rgan suv chiqaramiz deb 300 metre, 400 metrecha kavlab suv chiqara olmaganmiz biz. Bizga oltindan qimmat bo'lgan suv. Bir mashin suvda kerak bo'lsa mana qo'shni viloyatlardan Surxondaryo viloyatining mana Boysun tuman Darband qishlog'idan 300 ming, 400 ming so'mgacha sotib olib kelib ichgan joylarimiz ham bo'lgan. Mana Dehqonobod tumanida suv bo'lmagani uchun yil qurg'oq kelgani uchun bizning Dehqonobod tuman xalqi Nishon tumani, Bahriston tumanlari ko'chib ketgan, yo Surxondaryo viloyatlari ko'chib ketgan joylari bo'lgan. Suv uchun bir yashash uchun Boston ma'lum qadar yig'inda 660 ta xonadonda hammasi individual tartibda suv kirib keldi. Bu xalqimiz suvni ichyapti. Odamlar ham qaytib kelib boshladi bizga endi. Endi suv bor joyda hayot bor deydiki. Oq suv masalasi bir 20-30 yil oldin ham ko'tarilgan edi. Lekin keldi, mana keldi, ertang keladi degan gap mana bugun keldi, ko'zlarim bilan ko'rdi, o'sha suvni ichdi, xonadonlarga bevosita kirdi. Mana shu suvni endi bir tushda ko'rgandek bo'lyapti odamlar. 70 yil davomida bo'lmagan ish mana bugun bo'lyapti. Buni ko'rgan odamlar bor, ko'rmagan odamlar bor. Kerak bo'lsa u loyiha bo'lgandan keyin ham har bir kishini uyiga keladi degan gap yo'q edi. O'sha odamlar endi biz yuqoridan o'tib ketayotgan rayonda yana mashin bilan toshayotganmiz, unday bunday degan gaplar ko'p bo'lgan. Lekin uyiga kelganiga endi ishonyaptiki, haqiqat bor ekan-ku, bu hayot shunday bo'lar ekan-ku, qilsa bo'ladi degan gapni endi har kim davlatga, prezidentga, vatanga ishonchi boshqacha bo'lyapti-da. Bu holatni so'z bilan aytish juda qiyin. Oilangizda suv bo'lmay qolganda mashinda aytsangiz misol ertan olib keladi deb mumkin 5 kundan keyin olib keladi. Ertan keladimi, indin keladi yo 10 kundan keyin keladi deymi? Ishonch yo'q edi o'sha suv kelishiga. Qo'shnidan olib turaydik masalan, odamni kayfiyatini buzadigan holat edi. Odamlar hozir qiyinchiliklarni boshdan o'tkazib, bugun har bir narsani qadrlaydigan bo'ldi. Masalan, suvga qancha zor bo'lgan edi-ku, bugun qancha farovon bo'lyapti, lekin uni orqasida qancha davlatni mablag'i, qancha zahmat ketgan. Prezidentimizning g'amxo'rligiga biz ham javob berishimiz kerakdi. O'sha suvni qadriga yetishimiz kerak. Kerak bo'lsa, tomchi suvni masalan endi isrof qilmaydi har kim. Loyiha to'liq ishga tushgach, tumanning 78% aholisi toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Kelgusi yilda muhtaram prezidentimiz tomonidan shunday topshiriq berildi tegishli vazirliklarga. Oqsuv Dehqonobod ichimlik suv tarmog'ini yakuniga yetkazish masalasi qo'yildi. Yil yakunigacha 3 ta mahallaga ichimlik suv tarmog'ini yetkazamiz. Jumladan Zavqiy mahallasi, Bibi Qorasoch hamda Beshqo'ton mahallalariga suv tarmog'i tortiladi. Shuningdek 2023 yilda yana 15 ta mahallada ichimlik suv tarmog'i tortiladi. Bunda fuqarolarning tashabbusli byudjetlari asosida, mahalliy dasturlar asosida hamda homiylik va mahalliy byudjet daromadlaridan orttirilgan qismidan o'sha ishlarni amalga oshiramiz.
Uzor tumanida 212 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Bir necha yillar avval ularning bor yo'g'i 2.4% markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangan edi. O'tgan qisqa vaqtda tumanda qo'shimcha ichimlik suvi tarmoqlari tortildi. Suv inshootlari qurilib, rekonstruksiya qilish ishlari bajarildi. Magistral ichimlik suv tarmoqlari yotqizildi. Masalan, hududdagi Yangi hayot suv saqlash va tarqatish inshooti 4000 kub suv sig'imiga ega. Hozirda inshootning qurilish ishlari yakunlangan bo'lib, mahallalarda xonadongacha bo'lgan tarmoq tortilmoqda. Tez orada 16 ta mahalla aholisi xonadoniga ob hayot kirib boradi. Uzar xalqini ko'p yillik orzu umidlari mana shu ichimlik suv masalasi edi. Chunki aholimiz shu masalaga qolganda juda ko'p qiyinchiliklarga uchragan edi. Ammo prezidentimizni Qashqadaryoda tashriflaridan keyin mana shu masala yechildi. U kishi topshiriq berdilar, katta mablag' ajratdilar va shuni natijasida G'uzor tumaniga katta inshootlar qurildi suv bilan ta'minlash uchun. Chunki aholi suv ichish uchun bir vadovat suvni 200-250 ming so'm bilan xarid qilardi. Mana shu qurilgan inshoot shu aholimizning orzu umidlari hammasi amalga oshiradi. Prezidentimiz mana shuncha yaratib bergan imkoniyatlari, topshiriqlari bilan mana shu inshootlar qurildimi? 7 yoshdan 70 yoshgacha xalqimiz qo'li duoda. Chunki bu eng asosiy tumanda muammolardan bittasi yechildi. Undan tashqari tumanimizning qolgan mahallalarida ham mana shunday inshootlar qurilyapti. Endi u vaqtida suv bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar bo'lgan. Mana sariq kasali, buyrak yetishmovchiligi ayniqsa mana Pachkamar suv omboridan, G'uzor daryosidan keladigan suvdan toshib ichgan. Xamashin chegarasidan 4 tonnalik, 6 tonnalik sig'imli mashinalarni olib kelingan suvlarni juda qimmat narxda olib ichishga to'g'ri kelyapti. Hurmatli prezidentimiz Qashqadaryo viloyatiga bo'lganda tumanimiz va viloyatimiz rahbarlari, aktivlari mana G'uzor tumanini ichimlik suv bilan ta'minlanishi 2% ekanligini aytib, shu sohada bir amaliy yordam berishni so'radilar. Salkam 300 mingga yaqin aholisi bir rayonda 2% suv bilan ta'minlanishi bu xayolga sig'adigan narsa emas. U suv bo'lmaganligidan, yashash sharoiti qiyin bo'lganligidan bizda aholimiz qo'shni Surxondaryo viloyatiga, mana Qashqadaryodan qo'shni rayonlarga ko'chib ketgan. Qariyb hammasi qaytib keldi. Biz qishlog'imizda mana shu yerdan hozirda o'ziga bir 200 xo'jalik bo'ldi. Aholi ko'payapti. O'sha yashash sharoiti yaxshilangandan-da. Masalan, yashaydigan mahallada 1200 ga yaqin xonadon bo'lsa, 7000 dan oshiq aholi yashaydi. Shularning hammasi ham juda xursand bo'ldi bu voqeani eshitib. Mana shu suvni uyga borishini intiqlik bilan kutyapti. Shu yerda o'ziga kelishi ba'zi odamlarni uyiga suv borgan deb qolyapti. Hech qachon o'ylamagan bu narsani. Keyingi 6-7 yilda qancha ishlar bo'layapti? Bu mana mahallaga berilgan huquqlarni aytmaysizmi? Qishloqlarda bo'layotgan mana yangi O'zbekiston mas'ullarini aytasizmi? Yo'qmasa asfalt yo'llar deysizmi? Svet gazlar deysizmi? Hammasi o'zgarish bo'ldi. Bu xalqqa yaratilgan yaxshi sharoitlar emasmi? 2022 yil yakunigacha tumandagi 7 ta mahallada 137 km ichimlik suv tarmoqlari qurilishi natijasida 27.8 ming aholi xonadoniga ilk bor ichimlik suvi kiritilib, ta'minlanish darajasi 32%ga yetkazilishi kutilmoqda. G'uzor tumanidagi ishlar, ayniqsa meni Batashimda bo'ladigan ishlarni ta'riflab berishga tilim ojiz. Bizni Batash mahallamiz, Batash qishlog'i mana shu 2021 yilda obod qishloq dasturiga tushdi. Bu obod qishloq dasturiga tushishni o'zi ham bir tarixiy voqea bo'ldi biz batashliklar uchun. Mana bu ichimlik suvini kelishini o'zi ikkinchi bir tarixiy voqea bo'ldi. Chunki yillar davomida bu g'uzorliklarning orzusi bo'lgan. Ichimlik suvini doimiy ravishda biz mashinada toshib kelyotganmiz. Hozir shu odamlar chiqib shu ko'chalarga qarayaptiki, opa haqiqatdan suv keladimi? Suv bo'ladimi? Aholi hozir juda ham xursand. Buni har birini zaminida insonning manfaat, insonning sog'ligi turganligini mana shu ish joyidan isbotlab beryapti. Mana shu 1018 ta xonadonni har birida suv tochkasi qo'yildi. Uni har bitta xonadonda suv hisoblagich apparat o'rnatiladi. Eng quvonarlisi o'sha apparatni yonida deyapti bu hozir mutaxassislar suvni tozalab beradigan uskunasi ham o'rnatilayotgan. Bizni batashimizda tarixda qoladigan ishlar bo'lyapti. Endi suvni chiqargan kunimiz katta bir bayram to'y bizada bo'ladi. 2023 yilda esa amalga oshirilayotgan yirik loyihalar evaziga hududning 41% aholisi xonadoniga ichimlik suvi kirib boradi. Viloyat markazi Qarshi shahrida ham ichimlik suv masalasi dolzarb. Shahar bo'lsa ham mahallalarda toza ichimlik suvi muammoligicha qolib kelayotgandi. Uzoq yillar davomida shahar aholisiga suv mashinalarda yetkazilgan edi. Bugun esa Qarshi shahrining mahallalarida ham ilk bor ichimlik suvi xonadonlargacha kirib bordi. 20 yil davomida suv yig'idi, to'g'risi. Endi bu prezidentimizning tashabbusi bilan mana 2021-2022 yil suvni o'tkazib berishdi. Hozirgi kunga suv yaxshi. Oldin Qarshi shahar bo'lgan bilan suv yo'q edi, ta'minot yo'q edi. Hozirgi kunda suv to'liq ta'minlangan, shuning uchun shahar qismiga kiradi.
100%. Faxrlansa albatta bo'ladi buning uchun. Suv bor joyga hayot bor bu. 94-yildan boshlab mahalla Qarshi shahar Qavali mahallasi deb e'lon qilindi. Shu paytda ham ichimlik suvi yo'q edi. Hammamiz mana ko'chalarga havuz qurdirganmiz, havuzga pulga sotib olib ichganmiz. Mana hozir prezidentimizning sa'y harakatlari bilan barcha aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash borada katta ish amalga oshirilyapti. Hech qachon o'ylamaganmiz shuncha darajaga suv bo'ladi deb. Bo'ladi, va'da berilgan, lekin unda tez orada bo'lgani uchun hamma hayronda. Kranlar qo'yishdi, shotchiklar o'rnatishdi, eshikkacha hamma narsani ta'minlab berishdi. Xalqimiz hammasi minnatdor. Shuning uchun suv tejashga hamma harakat qiladi. Isrofgarchilikka hech kim yo'l qo'ymaydi. Qadriga yetish kerak buni. Kelgusi yilda marra yanada baland olingan. Gap shundaki, hududda markazlashgan toza ichimlik suvi ta'minotini kelgusi yilda 60% ga yetkaziladi.